Salam aleyküm. Hurmatli dostlar, hurmatli cuma katılımcılara. Уважаемые уважаемые участники международного медиа-эвента, дамы и господа, разрешите от силы сердца поприветствовать присутствующих сегодня в нашем зале руководителей и представителей дипломатических миссий, международных организаций, уважаемые представители научной общественности, национальных библиотек, государственных, общественных и международных организаций СМИ. От имени организаторов хочу с радостью пригласить вас сегодня в нашей работе и наш медиа-эвент уже презентован нашим модератором, известным дигитальным боевым журналистом Шахмуром Ганиевым. И хочу сказать о том, что, в принципе, многое, что сейчас у меня и в докладе было уже сказано выступающими и подано в фильме, поэтому и в послании не только нашей клетки, но и самой гуманитарной миссии, которая подвела эта творческая группа. Здесь я хочу уместно вспомнить слова руководителя по региональной залог Миши Север. В это сложное конфликтное время очень важно, что Узбекистан стал мостом для различных культур, азиатской, восточной, западной. Ваша страна начинает говорить миру, что культура мусульманских стран – это светская культура, это комбинация всех культур. Это время, когда мы на Западе должны начать прислушиваться, начать понимать, что это не конфликт, это не экстремизм, это многотысячная культура миролюбивых посланий. И доказательством сказанного служат эти эпиграфические посылы о знании, просвещении, обучении, созидании. Это делает Узбекистан отлично от других стран мусульманской культуры, где я побывал. И в этой связи сегодня хочу сказать, что будет церемония раздачи сертификатов, которые дадут право получения со стороны дипмиссии от национальных общественных организаций 250 комплектов книг. На самом деле это 3,5 тысячи книг.
которую мы раздаем безвозмездно абсолютно. Самая главная и основная цель, чтобы эти книги дошли до широкой аудитории, нашли своего читателя. В первую очередь, конечно, мы надеемся на то, чтобы в Узбекистане она дойдет до сердца нашей молодежи. Узбекистан – это страна молодежи. Спасибо большое. Вы можете говорить, пожалуйста. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях. الذي أدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن أدانا الله. أما بعد، محترم عزيز بجنجر أنجمان مشترك العرب عزيز محمد العرب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بجنجر من أشهر تكلت بجنجر بجنجر تشهر كليان حديدنا أساسي سبب سبوليان O'zbekiston diyorimizdagi me'moriy obidalar, madaniy merosimiz obidalaridagi bekitlarni mana kitob albom shaklida tayyorlab butun xalqimizga, insoniyatga, butun dunyoga chiqarilishini asosiy sabablari to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tmoq. Biz o'zimiz ajam xalqi bo'lsak, arab tillarini ajdodlarimiz qanday qilib bunchalik puxta o'rgandilar? Qanday qilib arab yozuvlarini shunday bir 36 yil yozuv paydo bo'lgan tarixda arab yozuvida ularni eng asosiylarini tarix, nastarix, devoniy hammalarni shu arab xalqlari, arab olim ulamolari qanchalik qattoqlari bilan bo'lsa, buni ajdodlarimizdan shu an'anani davom ettirib kelganlar. Lekin xalqimizni boshida bir necha asrlar, bir necha yillar shunday sinovlar tushdi, ularni milliy va milliy qadriyatlarimizga ofatlar yetdi. Shunga qaramasdan mana hozirgacha bu an'ana davom etib kelyapti. Bu san'at, madaniyat, shu yozuvlarni rivojlanishi uchun, diniy va milliy qadriyatlarni rivoj topishi uchun albatta o'sha zamonni hukmdorlari katta ahamiyatga ega bo'lar edi. Mana tarixda Sohib Qur'on Amir Temur hazratlari davrida qanchalik bizlarni milliy diniy qadriyatlarimiz yuksaldi. Chunki u kishi, u zoti muborak kishi mana shu muqaddas dinimizni asoslariga, ta'limotiga, ilm fanga juda katta e'tibor berdilar. Ulamolarni qadriga yetdilar, aziz avliyolarni maqbaralarini tikladilar. Mana undan keyin mana shu mustaqilligimizdan oldingi davrda yana bir mana shunday tanazzul paydo bo'ldi. Bizlar o'zimizni muqaddas dinimiz ta'limotidan, diniy milliy qadriyatlarimizdan qoplashib qolgan edik. Lekin shunga qaramasdan yana mustaqillik yillarida yana o'sha qadimgi buyuk ajdodlarimizni an'analarini davom ettirishga mana Alloh taolo muvaffaq aylaydi. Demak, bizlarni xalqimizni ichida hali o'sha buyuk ajdodlarimizni ishlarini takrorlay oladigan, o'sha yozuvlarini, bitiklarini yo'qolib ketgan joylarini tiklab qo'yadigan, chiroyli qilib, xuddi aslidek qilib qo'yadigan ichimizda mutaxassislar borligidan har qancha Alloh taologa shukr qilsak bo'ladi. Mana endi yangi davrda, mustaqillik davrimiz va mana bu hozirgi davlat rahbariyatini bu sohalarga, umuman ijtimoiy, madaniy sohaga, din diyonatga beradigan ahamiyatlari endi yana ham bu sohani rivojiga katta bir turtki bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun mana shu hozir tarqatilayotgan bu albom kitob butun betiklardagi yozuvlarni bir necha jahon tillarida tarjimalari bilan o'sha yozuvlarni qator suratlari bilan
şartlarından birisi bu kadar halese bütün dünya halkına kimi kime şu kitabımızı okup arvamızı görebilen olsa aksiler okuyabilen ümitlemen etibarlayın sürerim. Altın Gamdon Özbekistan'da Zemekent'te madeni loyihalardan biri davom etmoqda. Bu ham bo'lsa O'zbekiston obidalaridagi durdona bitiklar loyihasi. Bu loyihaga Vazirlar Mahkamasining bayonnomasi asosida tegishli respublika ijodiy guruhi shakllantirildi va ushbu ijodiy guruhga rahbarlik qilish O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist shu sohani yetuk va daqiq bilimdoni Firdavs Qirg'inovich Abduxoliqov rahbarlik qilmoqdalar. Va mana shu 6 yil davomida mana 13 ta jild kitob nashr etildi. Bu Buxoro, Samarqand, Xiva, Qashqadaryo, Qoraqalpog'iston va butun respublikamizdagi har bir viloyatdan kitoblari nashr etildi. Endi mana oxirgi birinchi bosqichning oxirgi, ya'ni yakuni bu Toshkent viloyati obidalaridagi bitiklar kitobi. Ma'lumki, Toshkent viloyatidan ham juda ko'p ulamolar, olimlar hozirlar yetishib chiqqan. Bu yerda o'sha Al-Iloqiy degan olim o'tgan yoki Al-Banokatiy va Shoshiy ismlar bilan mashhur bo'lgan juda ko'p ulamolar yetishib chiqqan. Shulardan mana eng ma'lum va mashhurlari Toshkent viloyatida bu Zangiota majmuasi hisoblanadi. Ko'pchilik shu majmuaga borganda u yerda o'sha mana devorlarda, peshtoqlarda, ravoqlarda yoxud o'sha qabr toshlarida ajib bir naqshsimon yozuvlarni ko'ramiz. Lekin haligacha o'sha Zangiota majmuasidagi bitiklar to'laligicha tarjima va tadqiq qilinmagan edi. Bugun mana shu Toshkent viloyati obidalaridagi bitiklar kitobida mana shu Zangiota majmuasiga kiraverishdan boshlab barcha o'sha devorida bo'ladimi, peshtoqida bo'ladimi, ravog'ida bo'ladimi, qabr toshidami, hamma yozuvlar to'laligicha tarjima qilinadi. Bu yerda mana ma'lumki o'sha Zangiota majmuasidagi bitiklar yoki o'sha qabr tosh Amir Temur davrida bunyod qilingan. E'tibor qaratsak, xuddi Al-Hakim at-Tirmiziy majmuasi bilan bu ham uslubi qabr toshidagi uslub bir xil. Tabiiyki savol tug'iladi. Bu yerda nima yozuv yozilgan ekan degan savol tug'iladi. Biz buni o'sha bitiklarni o'qish jarayonida shunga muvaffaq bo'ldikki, o'sha Zangiota qabr toshida buyuk o'sha faylasuf Sa'di Sheroziyning Bo'ston kitobidan keltirilgan g'azallar, qolaversa Ali ibn Abu Tolibning arab tilidagi o'sha bitilgan marsiyalari, qolaversa Zangiota kim ekanliklari to'g'risidagi epitafiya yozilgan va bu yerda yana bir bitik bor, Al-Qabru Sunduqul Amal, ya'ni qabr amallar sandig'i degan bitik bitilgan. Ya'ni bu yerda o'sha biz bilamizki, ko'pgina mana nomlarimiz aytdilar, 7 xil xat turi bor. 7 xil xat turidan 36 xil xat turi shakllangan. Va bizani bugungi O'zbekiston hududida mana shu xat turlarining aksariyati bizda saqlangan. Shu jumladan Toshkent viloyatidagi me'moriy obidalarda saqlangan. Va bu yerdagi bitiklarning ahamiyati shundanki, bizda mana shu peshtoqlarda, ravoqlardagi bitiklar asosan ilm bilan bog'liq bitiklar bitilgan. Masalan, bu narsa kitobda ham bo'ladi-ku, mana o'sha naqsmon deyiladi. Man kana fi talabi al-ilmi kana bil janna fi talabihi. Kim agar ilm yo'lida yursa, jannat ham uni kim agar ilm talab qilsa, jannat ham uni izlaydi. Va hud utlubul ilma walau bis-sin. Ilmni Xitoydan borib bo'lsa ham egallaydi. Yoqol utlubul ilma min al-mahdi ila al-lahab. Ilmni beshikdan qabrgacha izlanglar degan bir ko'rsatma bitiklar bitilgan. Ha, o'ylayman, 100 marta gapirgandan bir marta ko'rgan yaxshi.
Ben sizlere bugün bana takdim edilirken ve bir hediye sıfatı ilmi muhasiselerine, konularına, merkezlerine hediye sıfatı ortak edilirken kitabla öyleyim ki maneviyatımız bu işte. Ve tarihimizin, mirasımızın açılmadan kurallarını açtığa hizmet kalabildiğini kuvvetlenem. Yani Востоке дарили золотошлемные палаты. Некогда их вышивали только мужчины, но сейчас вышивают и женщины, и это действительно царский подарок. Спасибо большое. Я вам благодарю. Я сам уйти, я нам чугуном на этот канат, лекет постарому пылам я пласкаем, баскаса буду. Рахмет. Здравствуйте. Агибей, Егасе, аммамызны устазымыз, аммамызны Rivayette başlamışı, Abdül Aziz Efe'ye. Ruhsatlarımız ona ikiyse. Bana şu hayırlı işte, başta bana şu büyük işte başlığı kurgan, Kırgavistan tutarız. Ben kendilerine bana şu işlerde, avukat işlerinin, işte arabi bitiklerini Keşke yoldan bir gelme et yolu vardı. Hazır ki bana şu hediye çapağını hangi doğru götüre zirge de dağırma. Kendi Rahman. Kendi Rahman. Yani bu. Yes, işiyorum.